Bellissimo Pizza, muzqaymoq, tagimizda food courtlar, Muxlisa somsa, Shahrisabz milliy taomlari, VIP brendlar va barcha infratuzilmalar joylashgan Elite House turar joy majmuasini 7 qavatli дом ini 6 qavatida joylashgan 96 kvadratdan iborat xonadonimizni sizlarni e'tiboringizga havola etamiz. Топовый lokatsiyada uchta xonani o'z ichiga olgan, yangi ta'mirdan chiqqan, ozgina беспорядок ahamiyat bermaysizlar. Раздельный санузел lariga ega, o'rtoqlar. Birinchi vanna formatidagi o'zimizni санузел imiz, bu yoqda bo'lsa уборный xonamiz. Ayollarimiz eng sevgan xonalardan biri oshxona. Кухонный garnituralar bilan jihozlangan, утеплить qilingan xonadon, o'rtoqlar, o'zini balkoniga ega. Koridori ham, ya'ni прихожий deymiz, juda ham keng, добротный qilingan. Navbatdagi xonani ko'rsatamiz. Bolajonlar yotoqxonasi juda ham keng. Bu yoqda ota-onalar yotoqxonasi joylashgan. Umumiy qiymatiga to'xtaladigan bo'lsa, qadrli do'stlar, 96 kvadrat uchun shunaqa топовый lokatsiyadagi xonadonimiz atigi 120 ming AQSh dollari belgilanadi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joyi bor. Sog' bo'linglar.